assalomu alaykum aziz obunachilarim va kanalimiz mehmonlari ayollar salomatligi kanaliga xush kelibsiz obunachilarim meni yaxshi tanishadi kanalimizga birinchi bor tashrif buyurganlar uchun o'zimni tanishtirib o'tay man omonova charozbek murodovna akusher ginekologman demak anchadan beri savol javob videolar olmadik savollar ancha to'planib qolgan qaysilarigadir yozma javob berishga harakat qildim lekin hammasiga yozma javob berish juda yam qiyin fizicheski bunga ulgurish e, pechat qilib javob yozish e, qiyin va ba'zida savollarga savollarni javobini bittagina smsga joylash qiyin bo'ladi shuning uchun ora orada savol javob video qilib turaman e, faqat o'zingizni savolingizga javobni emas boshqalar bergan savollarni ham javobini eshitishingizni maslahat beraman chunki boshqalarni savolida o'zizga kerakli qanaqadir kerakli javobni olishingiz mumkin shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman klimiks haqidagi videolarim videolarimdan biri ayollarni orasida keng tarqalib ko'p prosmotr yig'ibdi bundan juda judayam xursandman kanalimda klimiks haqida hozircha ikkita video bor birinchisi birinchi qismi ikkinchisi klimiks bo'lganda nima qilish haqida birinchisini ko'rganlar uchun albatta ikkinchisini ham kanalga o'tib ko'rishingizni maslahat beraman bu mavzu juda ham keng mavzu bitta ikkita video bilan oxiriga yetib bo'lmaydi bu mavzudagi videolarni nasib bo'lsa yana davom ettiramiz shuni aytib o'tmoqchimanki hamma mani so'raganlar qayerdan topsak bo'ladi qayerda ishlaysiz qanday qilib telegram orqali bog'lanishimiz mumkin deb so'raganlarga boshida javob berib o'tmoqchiman man hozirda uydaman bolalar bilan dekretdaman agar ish sohamda qanaqadir o'zgarish bo'lsa qayergadir ishga chiqsam yoki telegram orqali onlayn konsultatsiyani qayta ochsam albatta xabar qoldiraman hozircha sizlar uchun ma'lumotlar faqat youtube kanalida instagramni ham nasib bo'lsa uh, yurg'izish uh, harakatidaman telegram orqali savollarga deyarli javob bera olmayman onlayn konsultatsiya ham um, to'xtatilgan mana shu videolarni ko'rib ham um, uh, ko'pchilik ayollar qidirgan savollariga javob topishi mumkin uh, manga ba'zida alam qiladigan joyi oddiy savollarni ham um, berasizlar Uh, mana video shu videolarni uh, nima uchun chiqaryapmiz sizlar mana shu tibbiy madaniyatlaring oshishi uchun mana shunaqa normal holatlarni ayollarda bo'ladigan holatlarni bilishlaring uchun chiqarilyapti shuning uchun videolarni avval ko'rib qidirib shunaqa mavzuda video bormi yo'qmi keyin savol qoldirishlaringni so'ragan bo'lardim aisha bintu solih savol beribdilar elga garmoni bir necha yillardan beri yuqori o'n ikkiu yetti chiqdi hayzim besh olti oyda keladi nega bu garmon bunaqa yuqori chiqadi vrachim tushuntira olmadi debdilar elg bu lyutellovchi garmon folikula stimullovchi garmon ya'ni fsk bilan birgalikda hayz siklini normada kelishini oulyatsiya bo'lishini boshqaradigan bosh miyani gipofiz bezida ishlab chiqariladigan garmon hisoblanadi o'n ikkiu yetti sizda sal balandroq elgi ko'pincha polikistozda yoki giperandrogeny ya holatlarida ya'ni erkaklik garmonlari oshib ketganda elgi ham shunga nisbatan shunga mos holda ko'tariladi normadan qolgan garmonlar normada debsiz но все таки мана hayziiz har besh olti ойда kelishidan ham ўхшаб турибди сизда ёки поликистоз ёки эркаклик garmonini турлари ҳар хил бўлади шулардан биронтаси баланд бўлиши мумкин ва шунга қараб ҳаракат қилинади энди бу ерда ҳозир тўлиқ картина йўқ shuning uchun man sizga aniq bir narsa deyishim qiyin dilrabo nabijonova savol beribsiz lindinit tabletkasini uch oy ichibsiz bu oydan homilador bo'lishim mumkinmi mu, debsiz agar sizda mana shu um, bekorga lindnit tabletkasi berilmagan demak hayt siklingizda buzilishlar bo'lgan bo'lishi kerak agar o'sha sikllaringiz to'g'irlangan bo'lsa gormonal o'zgarishlaringiz normaga kelgan bo'lsa ya'ni sizni organizmingiz homila bo'lish uchun tayyor bo'lsa homilador bo'lishingiz mumkin albatta ayisha bintu solih yana savol beribsiz qarang shunaqa holatlar bo'ladiki ayollarda mana man o'z man tajribamda ko'rganman hayzi olti sakkiz besh oyda bir keladi lekin homilador bo'laveradi ikkita uchtalab bol. farzandi bor sizni farzandingiz bormi yo'qmi bo'yizda bo'ldimi bo'lmadimi erkaklik garmoni ko'plik belgilari bormi yo'qmi sizda mana shularni bilish kerak shunga qarab harakat qilinadi elga garmoni fsk garmonlari baland bo'lganda ko'kla berganda yoki ko'kla ta'sir qilmasa yana boshqa shunga o'xshash garmonal dorilar bor shular bilan elga garmonni pastga tushirish mumkin hayziz olti sakkiz oyda kelgani bilan aoulyatsiya bo'lyaptimi bo'lmayaptimi mana shularga ham e'tibor berish kerak sherbek rahimov yigirma kun hayzizdan o'tgan bo'lsangiz shu vaqtgacha hayzingizda umuman buzilish bo'lmagan bo'lsa bu yoki qanaqadir gormonal buzilishni boshlanishi sizda yoki rostdan homiladorlik aniq birinchi qiladigan ishingiz homila bormi yo'qmi shuni tagiga yetishingiz kerak testdan chiqmayotgan bo'lsa o'zida aniq aytmayotgan bo'lsa xgachga qon topshirasiz eng aniq tashxisni shu qo'yib beradi ertalab och qoringa hgga qon topshirasiz shuni natijasiga qarab belgilanadi homila bormi yo'qmi oradan ikki kun o'tkazib h qayta qayta topshirib turishingiz mumkin agar xga dinamikada oshsa va oradan vaqt o'tishi bilan testda ham chiqsa o'zida ham ko'rinsa demak sizda homila bor agar bu narsalar chiqmasa demak bu qanaqadir gormonal buzilishni boshlanishi yoki sog'lom ayollarda ham bir yilda ikki uch marta hayz buzilishi bo'lib turishi mumkin bundan keyin iziga tushib ketsa demak bu hech narsa emas qanaqadir bir nimadir tashqi ta'sirni hisobiga hayzizda shunaqa vaqtinchalik o'zgarish bo'lgan deb hisoblanadi xonzoda begim femaston bir tabletkasini <türk> to'rt oydan beri ichardim semirib ketyapman maslahat bering agar sizni holatingizga rostdan mana shu femaston tabletkasini ichishingiz shart bo'lsa to'g'ri bu tabletkalar kimnidir semirtirishi kimnidir umuman semirtirmasligi mumkin semirmaslikni xohlasangiz ilojiz yo'q mana shu tabletkani ichish uchun ovqatlanish ratsioningizga e'tibor berasiz semirtiradigan narsalarni yemaysiz kechqurun olti yettidan keyin ovqat yemaysiz kuniga uch mahal ovqatlanasiz non mahsulotlarini pishiriqlarni makaron mahsulotlarini umuman mana shu dieta bo'ladiku o'sha dietani ushlashga harakat qilasiz va albatta физический нагрузка kerak hech bo'lmaganda kunida o'n ming qadam piyoda yurasiz bu eng kam qiladigan harakatingiz uyda yuribmanku ertadan kechgacha tinmayman bu hisobga o'tmaydimi deyishingiz mumkin bu hisobga o'tmaydi ko'chaga chiqib o'n ming qadam piyoda har kuni yurishingiz kerak ilojingiz bo'lsa qanaqadir trenaжерniy zallarga yoki qanaqadir gruppalarga borib ozish uchun shug'ullaning yusufbek madaminov yozibdilar hayz kelganda qon bosimim ko'tarilib ketadi aspirin ichmagunimcha hayz kelmayapti nima qilsam bo'ladi mana shunaqa savollar yozganda albatta yoshingizni yozib qoldirishingiz kerak chunki yoshga bog'liq aspirin ichmaguningizcha kelmasdan qon bosimingiz ko'tarilyaptimi demak siz qoningizda quyuq suyuqligini tekshirtirishingiz kerak koglagramma umumiy qon tahlili analizlarini topshirasiz qon ivish vaqti mana shunaqa analizlar topshiriladi qoningizni suyultiradigan davo olishingiz kerak kerak bo'lsa kardiolog ko'rigiga ham borishingizni maslahat beraman durdona ahmedova qirq ikki yoshda polip operatsiyasini oldirdim klara tabletkasini uch oy ichdim semiryapman hayz kelmayapti xavotirga tushyapman farzand ko'rmoqchiman tushuncha bering iltimos hop polip operatsiyalar mana shunaqa operatsiyalardan keyin polipni yana qayta hosil bo'lishini oldini olish maqsadida vrachlar ko'pincha koklar beradi klara ham mana shu kok tabletkalarga kiradi demak klaradan keyin hayz klarani bir oy ichib bo'lganingizdan keyin to'xtatganingizdan keyin hayz kelishi kerak agar hayz kelmasa vrachga borasiz qirq ikki yoshda уже gорmonalniй o'zgarishlar boshlanadi avarial zapas ya'ni miqdori kamaya boshlaydi organizmda shunga ko'ra homila bo'lish ehtimoli ham ya'ni yosh ayolga qaraganda sizda homila bo'lish protsenti kamayib ketaveradi agar рaz homilador bo'lmoqchi bo'lsangiz birinchi o'rinda hayzga e'tibor berishingiz kerak hayzingiz oyma oy kelib tursa oyma oy овуlяция bo'lib tursa homila bo'lishi mumkin gormonal tekshirishlarni ham tekshirib topshirib ko'rishingizni maslahat beraman chunki bekordan bekorga sizda polip paydo bo'lmagan nima uchun polip paydo bo'ldi nimaga hayziz kelmayapti kerak bo'lsa nimaga semiryapsiz sizni ko'rgan ginekolog yoki endokrinolog sizni mana turishingizga shikoyatlaringizga qarab qaysi garmonlarga topshirishingizni yozib berishadi chunki shundagina siz sababini yo'qotasiz polipni olib tashlagan bilan organizmda sababi ketmasa nima desam ekan yana qayta paydo bo'lishi mumkin gulnoza sabirova o'ttiz yoshdaman klimiks davri boshlangan buni to'xtatish uchun nima qilsam bo'ladi o'ttiz yoshda klimiks bu juda ham vaqtli hisoblanadi siz uchun hali hayz keyib turishi juda ham muhim sog'lig'ingizni yo'qotib qo'yishingiz mumkin bu juda ham erta vaqtidan oldingi klimiks hisoblanadi yoki tuxumdonlarni vaqtidan oldingi истощенияsi ya'ni ishlashdan to'xtashi hisoblanadi qo'pol qilib aytganda sizga maslahatim ginekolog endokrinolog topasiz borasiz kerakli garmonlarga topshirasiz semirgan bo'lsangiz ozasiz sog'lom turmush tarzini boshlaysiz garmonlaringizga qarab buqoqda o'zgarish bormi prolaktinda o'zgarish bormi yoki erkaklik garmonlari oshib ketganmi yoki gipofizda ishlab chiqariladigan garmonlarda muammo bormi balkim siz klimiks deyotgan narsa umuman klimiks emasdir bu qanaqadir biror bir, bir garmonal buzilishni belgisidir chunki garmonlarga qarab klimiksmi klimiks emasmi aniqlash qiyin emas maslahatim vrachga boring va buni albatta hayzni tiklashni harakatini qiling risola turg'unova miyoma bor edi davolandim kichkina nuqta qoldi deyishdi qirq besh yoshda qon ko'rishdan qoldi miyomaga ta'sir <türkler> qilmaydimi miyoma haqida narsa bo'lsa video tayyorlayapman ma'lumotlar tayyorlanyapti to'liq tushuncha berib o'taman sizni savolingizga shuni aytamanki endi miyomadan qo'rqmasangiz ham bo'ladi bir yilda bir marta sog'lig'ingiz uchun o'zik qildirib turing lekin miyoma garmonlarga bog'liq yaxshi sifatli o'sma hisoblanadi siz qon ko'rishdan qoldingizmi demak sizda organizmingizda estrogen bilan progesteron garmoni pasayib ketdimi bo'ldi miyoma o'smaydi miyomaga ta'siri yo'q qo'rqmasangiz ham bo'ladi har ehtimolga qarshi bir yilda bir marta o'zik qildirib ko'ring kristal kristal degan akkauntdan savol berishyapti şey miyoma sabab matkamni olib tashlashgan endi nima bo'ladi deb so'rabsiz to'g'ri miyoma sababli bachadon olib tashlanishi mumkin agar judayam boshqa usuli boshqa iloji bo'lmagan bo'lsa davolashni shunaqa bo'lgan deb umid qilaman bachadonlaringiz olib tashlangani bilan tuxumdonlaringiz qolgan bo'lishi kerak bu degani tuxumdonlaringiz estrogen progesteron garmonlarini ishlab chiqarib turibdi qachonki o'sha garmonlar tugasa kamaysa sizda keyingina klimiks boshlanadi prosta sizda bachadon yo'qligi sababli endi hayz kelmaydi chunki bachadondan tushadiyu boyagi qon endometriy qavati ko'chib siz nimaga e'tibor berasiz siz qondagi qand miqdorini yuraklaringizni qoningiz quyuq suyuqligini doimiy bir yilda bir marta hech bo'lmasa tekshirtirib turasiz chunki bachadon o'sha garmonlarga nishon organ hisoblanadi bachadon bo'lmagandan keyin boyagi garmonlar bosha boshqa organlarga ta'sir qilishi mumkin mana shuni oldini olish uchun sizga maslahatim bir yilda bir marta kerakli tekshirishlardan o'tib turasiz kardiologdan endokrinologdan nevrologdan ginekologdan e sog'lom turmush tarzini yuritishingizni maslahat beraman panda akkauntidan savol berilibdi oltmish yetti yoshli ayol davno klimiks bo'lgan lekin shu kunda yana обильный menstruatsiya kelyapti bu nima debdilar klimiks bo'lgan ya'ni qondan qolgan yoshi katta ayollarimizda qon kelishi bu yaxshi belgi hisoblanmaydi siz savolni bir kun oldin qoldirgan ekansiz savol javob videomizda javobni eshitishingiz bilan balki ujе olib borgandirsiz

uzilar qilinadi oyoqdan kelganda ko'pincha hozir operatsiya e, qilib tug'diriladi oyoqdan tug'dirishni o'zini usullari bor e, nima desam ekan bola uchun ham ona uchun ham e, sal qiyinroq hisoblanadi chunki e, mana tasavvur qiling birinchi bolani boshi chiqadiyu normada bolani boshi kattaroq bo'ladi to'g'rimi katta bolani boshi birinchi chiqqandan keyin undan keyin yelkani qorin oyoqlarni chiqishi qiyin hisoblanmaydi chunki bosh ular uchun yo'l ochib bo'ldi oyoqlar kichkinagina bitta oyoq keyib qolishi mumkin даже ikkita oyoq kelgan taqdirda ham birinchi kichkina joy chiqishi hisobiga keyin katta bolani boshi chiqqandan keyin bolani boshi qisilib qolishi yo'llar ochilmay qolishi bolada kislorod yetmay qolishi gipoksiya bo'lib qolishi mumkin mana shunaqa xavflar bo'lmasligi uchun hozirgi kunda yaxshisi operatsiya qilib tug'diriladi bola oyog'i bilan kelganda muslima dostonbekova bazal harorat necha chiqsa homilador bo'laman debsiz bazal harorat haqidagi videolarni diqqat bilan ko'rganingizda siz уже bu savolni bermagan bo'lardingiz bazal harorat o'ttiz yettidan baland o'tiz yani, yettiyu bir o'ttiz yettiyu ikki o'ttiz yettiyu uch chiqsa va hayz kelmasdan mana shu basal harorat ushlab turilsa ya'ni tushib ketmasa siz homilador hisoblanasiz yasmina sabirjanova zobga eltiraksin yozdi ichmasam ko'tarilib ketyapti eltiraksin juda judayam uzoq vaqt ichiladi kerak bo'lsa ba'zi holatlarda bir umr ham ichilishi mumkin kichkina dozalarda shuning uchun endokrinolog sizga qanaqa qilinadi eltiraksin ma'lum bir dozada garmonga qarab yoziladi o'sha uh, dozani ichganingizdan keyin bir bir yarim oy o'tgandan keyin boshqatdan analiz topshirib ko'riladi ana shu analizga qarab elteraksinni dozasi yoki o'sha dozada qoldiriladi yoki oshiriladi yoki tushiriladi va vrach sizga qancha vaqt ichishingizni aytadi uch oy ich yana keyin deydi xullas vrachni aytganiga qarab раз uh, ko'tarilib ketyaptimi demak siz hali elteraksinni to'xtatishingiz kerak emas rustam shirinbekov klimiks davrida homilador bo'lish mumkinmi bo'lish mumkin biz aytamiz ayollar klimiks yoshiga yetganda уже follikulyar zapas judayham kamayib ketadi homila bo'lish ehtimoli juda ham pasayib ketadi deymiz lekin shunaqa bo'ladiki bizani ustozlarimiz aytishardi sho'x folikulalar bo'lib qoladida ora orada lop etib yorilib qoladi va ayollar homilador bo'lib qolib kerak bo'lsa homilador bo'lganini ancha vaqtgacha bilmasdan yurishadi chunki qondan qolganman deb o'ylashadi shuning uchun ham klimiks davrida saqlanish to'g'ri saqlanish juda ham muhim bu haqda nasib bo'lsa videolar chiqadi dilorom eshmamatova klimiks yengil o'tish uchun qanaqa dorilar ichsa bo'ladi yoki uy sharoitida nimalardan foydalanish mumkin debsiz siz klimiks haqidagi birinchi videoni ko'ribsiz klimiks boshlandi nima qilish kerak degan ikkinchi video bor mana shu videoni tagida ssilkasini qoldiraman undan ham ma'lum bir savollaringizga javob olasiz uy sharoitida nimalar qilish kerakligi haqida hali bu videoni davomi chiqadi kuzatib boring shahlo turdiyeva manda hali klimiks boshlanmadi qirq besh yoshdaman debsiz qirq besh yoshda hayz ko'rib yurishingiz bu normal holat kimdadir klimiks vaqtliroq boshlanadi kimdadir kechroq boshlanadi buni o'ziga yarasha sabablari bor endi qarang e, tabiatda bekorga olloh tomonidan ayollarda klimiks e, degan narsa bo'lmaydi e, klimiksni juda ham vaqtli boshlanishi ham yaxshi emas juda ham uzoq bo'lib ellik besh oltmish yoshgacha hayz ko'rib yurish ham yaxshi emas o'rtachasi yaxshi dildora habibullayeva savol yozibdilar oy kunimdan o'n sakkiz kun o'tdim test qildim ikkita chiziq chiqdi lekin o'n yettinchi kuni uziga tushsam homiladorlik yo'q deyishdi buni sababi nima endi qarang o'n sakkiz kun bu katta muddat o'zi hay necha kunlik edi balkim avulyatsiya kechroq bo'lgandir hali bachadonga tushib ulgurmagandir testda chiqibdi o'zida yo'q degan bo'lsa bachadonda yo'q degan bo'lsa turbalarga e'tibor berdimi trubalar normada o'zida bachadon trubalari umuman ko'rinmaydi agar mabodo olloh ko'rsatmasin turbalarda homila bo'lgan bo'lsa o'zida ko'rinishi kerak yana o'ziga tushganinizda turbalarga alohida e'tibor qaratishsin hozir qiladigan ishingiz testni ora orada qaytarib turasiz h ga borib qon topshirasiz hgni ham oradan ikki kun o'tkazib o'tkazib topshirsangiz homila bo'lgan bo'lsa резко ikki barobar ikki barobarga hgni miqdori oshib ketaveradi va o'sha o'zicha aytgan vaqtda yetti kun o'tkazib oradan yoki o'n kun o'tkazib o'zini qaytarib turish kerak bo'ladi marhabo abdug'aniyeva yoshim ellikda o'zida endi hayz ko'rmaysiz deyishgandi ikki marta keldi hozir uch oy bo'ldi hayz yo'q yengil terlayman lekin yoqimsiz hid yo'q endi man qarimanmi ma, hamma yosh ko'rinasiz deyishadi hattoki doktorlar ham qarishni istamayman piyoda yurib ishdan qaytaman xo'p kutib qolaman kasalim kelar deb o'zim yolg'iz ayolman nima deysiz debdilar qarang ellik yoshdasiz albatta bu yerda misol uchun garmonlarigizni yoki o'zina ko'zim bilan ko'rganimda aniqroq ma'lumot aytishim mumkin edi lekin undan keyin ham ikki marta hayz kelgan bo'lsa demak siz hali to'liq qondan qolib ketmagansiz oxirgi hayzdan bir yil o'tsa mana misol uchun bugun siz hayz ko'rdingiz va keyingi bir yil davomida umuman hayz ko'rmasangiz siz ujе qondan qolgan ya'ni sizda menopauza klimiks hisoblanadi uch oy bo'libdi kelmabdi oradan bir ikki oydan keyin yana kelib qolishi mumkin siz mana shu nima desam ekan sizda конечно klimiks belgilari boshlangan lekin mana shu holatingiz sizni unaqa bezovta qilmayotgan bo'lsa ya'ni klimiksni yomon belgilari mana shu videoda aytib o'tilgan ayollarni qiynaydigan belgilar sizda bo'lmayotgan bo'lsa shunchaki sog'lom turmush tarzini yuritib yurishingizni o'tlardan qilingan fetaestrogenlarni qabul qilishingizni maslahat beraman chunki ellik uzoq bilan ellik besh yoshdan keyin estrogenlarni agar ayol juda ham bezovta bo'lmasa iloji boricha bermaymiz nimaga beramiz estrogenlarni ayol bezovta bo'lgani uchun sizni gapingizga qaraganda ko'rinishingiz ham yaxshi unaqa sizda kuchli belgilarni ham kuzatmadim ya'ni yozmagansiz ularni shuning uchun sizga maslahatim shu hamidulla parpiyev dastnex tabletkasi homila bo'lishiga yordam beradimi agar sizga bu dori to'g'ri buyurilgan bo'lsa ya'ni rostdan kerak bo'lsa homilador bo'lishingizga yordam beradi asadbek ortiqov ho'p kesaро bilan tuqqanman uchta farzandimni ham ejk qilinganman hayzim yigirma uch ba'zan o'n besh kunda keladi unda ham ba'zida bir yoki ikki kun bo'ladi hozir qirq birga kiryapman bir yildan beri qon bosimim oshib siz aytgan belgilar kuzatilyapti manda erta klimiks boshlanganmi siz hali qondan qolmagansiz yozishingizga qaraganda sizda hali hayz kelib turibdi hayzni yigirma uch kunda kelishi norma o'n besh kunda kelishi tez hisoblanadi sizga maslahatim kardiologga ko'rining albatta va endokrinolog va ginekolog ko'rigidan o'tasiz hayz ayollar hayzdan qolmasdan turib ham klimiks belgilari kuzatilishi mumkin qon bosimingiz oshishi ham shunga bog'liq bo'lishi mumkin lekin baribir kardiolog ko'rigidan o'tib qo'yasiz sizni mana shu vrachlar ko'rib tekshirish natijasida ginekolog sizga agar sizni organizmingizda estrogen garmoni yetishmasligi sababli shunday bo'layotgan bo'lsa kerakli preparatlarni tanlab aynan sizdan kelib chiqib sizga qaysi to'g'ri kelishini aniqlab tanlab berishi mumkin undan tashqari buqoq bezini prolaktin garmonlarini ham tekshirishingizni maslahat beraman soy mariya savol yozibdilar bitta trubada ham bola bo'ladimi iltimos savolimga javob bering agar ana shu bitta trubangiz ochiq bo'lsa sizda homila bo'ladi normada ayollarda ikkita truba bo'ladi ko'pincha bir safar bitta tuxumdonda bir safar keyingi tuxumdonda ovulyatsiya bo'ladi bitta trubada nima bo'ladi prosta sizda bola bo'lish ehtimoli ya'ni bola bo'lish muddati sal cho'ziladi chunki siz aynan o'sha ochiq trubagiz tomondagi tuxumdoningizda follikula yorilib urug'langandagina homilador bo'lishingiz mumkin agar sizda boshqa hech qanaqa muammolar bo'lmasa bitta truba bilan homilador bo'lgan va tuqqan juda ham ko'plab ayollarni bilaman неважно degan akkauntda savol qoldirishibdi klimiks davrida sistitga o'xshab og'riq bo'lishi mumkinmi klimiks davrida sistitga o'xshagan og'riq bo'lishi mumkin chunki siyrik yo'llari estrogen garmoniga sezuvchan bo'ladi klimiks davrida estrogen garmoni kamayib ketgani uchun ayollarda siyrik tutolmaslik yoki og'riq holatlari qiynalib seyish holatlari quruqlik holatlari bo'lishi mumkin agar siz birinchi o'rinda siydik analiz topshirib ko'rasiz qovuqni buyraklarni uzi qildirib ko'rasiz agar sizda yallig'lanish belgilari bo'lmasa sababi klimiks bo'lishi mumkin buning uchun o'sha mahalliy ishlatiladigan estrogenli kremlar gellar bor vrachlarga borsangiz mahalliy yozib berishadi agar kerak bo'lsa sizga mumkin bo'lsa ichadigan tabletkalarni ham yozib berishlari mumkin shirina akzamovna savol yo'llabdilar Xo'p, qiz euh, bolaman yoshim 20 da, 2 oy oldin hayzim kelmadi doktorga borsam kista de bor dedi xavfli emas o'zi so'rilib ketadi dedi faqat kelib chiqish sababini bilish kerak deb har xil analizlar olishdi hamma narsa ham yaxshi chiqdi 3 oyga yarina Plus bu yerda endokrinologga uchrash dedi u ham hammasi yaxshi dedi Xo'p, faqat bir ko'kragimni siqqanda suvli narsa chiqdi shuni ketkazish kerak deb et b buyurdi ikki oydan beri hammasini ichyapman yarinani bir oy ichganimda hayzim yigirma sakkiz kunda keldi doktirga borsam kista yo'q bo'libdi dedi oldin o'ttiz to'rt kunda kelardi hozir ikkinchi oyni ichib boyapman yigirma to'qqiz kun bo'ldi lekin hayzim kelmadi ko'kragimni siqqanimda haliyam ozgina suv sifat narsa kelyapti nimadan ha deb doktorga borishga kimgadir aytishga uyalyapman javobingizni kutaman sizda folikulyar kista bo'lganga o'xshaydi chunki folikulyar kista mana shunaqa oradan siz yarini ichganingizda ham ichmaganingizda ham ko'pincha o'zidan o'zi so'rilib ketadi ko'kragingizdan chiqqan uzda, suyuqlikka keladigan bo'lsak bu buni sababi zob ya'ni bo'qoqdan bu bo'lishi mumkin buqoq prolaktin garmoniga ta'sir qilib uni ozgina oshirib ko'krakdan suv chiqishiga ge olib kelishi mumkin shuning uchun ham endokrinolog sizga сразу boshqa dorilarni yozmasdan birinchi utirok yodamarin yozgan mana shu dorilarni ichishni davom ettirasiz ya'ni yana uch oy ichib bo'lasiz o'zi sizda hayz sekliniz o'ttiz to'rt kunda kelgani bilan bunaqa tabletkalar ichganda hayz sikli shunaqa yigirma sakkiz yigirma to'qqiz kunda kelishi norma hisoblanadi yigirma to'qqiz kun bo'ldi kelmadi debsiz kelib qoladi oradan bir ikki kun o'tib hayziiz kelib qoladi siz bundan keyin nima qilasiz bundan keyin o'sha eutirok bilan yodamarinni sizga endokrinolog aytgan bo'lishi kerak misol uchun uch oy ichasanda qaytib oldimga kelasan deb uch oy ichib qaytib oldiga borasiz qanaqa analizlar topshirganingizni bu yerda aytmagansiz bu buqoq garmonlari qana chiqdi qanaqa chiqdi prolaktin garmoniga topshirdingizmi topshirmadinizmi agar topshirmagan bo'lsangiz keyingi safar endokrinologga borganingizda albatta topshirib ko'rasiz agar ko'kragingizdagi suyuqlikni sababi zobdan bo'lsa bo'qoqdan bo'lsa mana shu eutirok yodamarindan yo'q bo'lib ketadi lekin buning uchun vaqt kerak сраzi yo'q bo'lib ketmaydi bundan keyin hayzzni kuzatib borasiz bunaqa yoshda folikular kistalar paydo bo'lib turishi mumkin ko'pincha shunaqa uchrab turadi bu xavfli emas faqat o'sha ko'kragingizni va zobni nazardan qochirmasdan kuzatishingizni maslahat beraman gulmira anartayeva savol beribsiz yoshim qirqda mediana ichyapman kuniga besh besh o'n minut kechikib har xil vaqtda ichilyapti ko'tarib qo'ymaymanmi debsiz yo'q bir xil soat bir xil minut bo'lishi shart emas o'n minut o'n besh minut hech narsani hal qilmaydi mana o'sha tabletkalarni ichish qoidalarini videoda aytib o'tganman ichish vaqtidan o'n ikki soat o'tib ketmasdan esingizdan chiqib qolgan tabletkani ham даjе ichishingiz mumkin shu taxminan uyqudan oldin ichib yoting hech narsa qilmaydi besh o'n minut hech narsani aniqlamaydi qo'rqmasangiz ham bo'ladi gulzoda shodiyeva salom manda rosya ham ko'p qon kelyapti laxta laxta bo'lib ikki oydan beri to'xtamayapti bu ham klimiksmi ho'p klimiks boshlanishida yoki hayz kelmay qolishi mumkin yoki mana shu aytganingizdek hayz ko'p kelib qon ketish holatlari bo'lishi mumkin to'g'ri bu ham klimiks belgisi bo'lishi mumkin siz nima qilasiz siz uzi qildirasiz nega unaqa qon ketyapti balkim qanaqadir gormonal buzilishlar bordir unaqa laxta laxta qon ketishi bu ko'p qon ketishni belgisi chunki ichingizda yig'ilib qon laxta bo'lib keyin tashqariga tushyapti sababini topib to'xtatish kerak bo'ladi chunki bunaqa ko'p qon ketish sizni holsizlantirib qoningizni kamayishiga olib keladi zarifaxon qayumova yoshim qirq oltida olti oydan buyon hayz ko'rmayapman avvaliga sezilmadi keyin tez tez asabiylashadigan qon bosimim bir oshib bir tushib turdi mana yani ikki oydan oshdi oyog'im og'riyapti ikki marotaba davolandim natija bo'lmadi hozirda oyog'im ishib ketyapti mоhagon ukol qilishdi kasalxonada yengil bo'lib qolgandim uyga keldim yana avvalgidek bo'lib qoldi oyoq og'riq ham klimiksdan kelib chiqadimi iltimos maslahat bering debsiz oyoq og'riq klimiksdan bo'lishi mumkin faqat siz endigina hayzdan qolyapsiz hali sizda to'liq menopauza ham emas chunki bir bir yil o'tmadi hayzdan qolganingizga oyoq og'rig'i hayz klimiks sababli oyoqlardagi suyaklardagi og'riq bu kechki belgilardan biri hisoblanadi sizga hali sal vaqtliroq nega klimiksda oyoq og'riydi estrogen garmoni kamaygandan keyin suyaklardan kalsiy yuvilib ketadi suyaklar mo'rt bo'lib qoladi ya'ni osteoparoz rivojlanadi lekin unda unaqa shishlar unaqa um, klimiksga xos emas oyog'igizda nega shish bo'lyapti bu yurakdanmi yurakdanmi yoki oyoqni tomirlaridami varikoz varikozda ham shish berishi mumkin mana shu tomonlarni tekshirtirishingizni maslahat beraman agar mana shu narsa rivojlanishiga klimiksni ham ozgina ahamiyati bo'lsa agar sizda qarshi ko'rsatmalar bo'lmasa ginekolog tomonidan estrogen garmonni o'rnini bosuvchi tabletkalar yozib berilishi mumkin chunki mana asabiylashishingiz qon bosimingiz bir oshib bir tushib turishi bular klimiksni belgisi hisoblanadi mana videomiz yarim soatga yaqinlashib qoldi bugungi videomiz asosan ko'proq klimiks mavzusiga bag'ishlandi sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman komentaryada uh, kommentariyalarda fikrlaringizni qoldiring iloji boricha javob berishga harakat qilaman keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling